Mana bugün 21 may. Mana şu holatda olmamizga mana olma mevasiga tushgan qurt. Mana olma mevaxo'ri, ya'ni olma qurti. Mana şu holatda. Mana bu taxminan 3 yashar yoki 4 yashar lichinka. Mana qornini to'ydirib bo'lib, sekin chiqadida g'umbakka aylanib, qaytadan generatsiyasini davom ettirib, kapalakka aylanib tuxum qo'yib, ikkinchi generatsiya, ya'ni ikkinchi avlod berish jarayonini boshlaydi yaqinda.